Keling, bugun sizning tabiiyligingizni tekshirib ko'ramiz. O'zingizga to'g'ri keladigan variantga barmog'ingizni buking. Siz bo'yanmasdan ko'chaga chiqa olasiz. Sizda qosh rastushovkasi yo'q. Siz yuzingizni plastik operatsiya qildirmagansiz. Siz Bio Universe kosmetik vositalaridan foydalanasiz va shuning hisobiga ham yuzingizda ajinlar va toshmalar yo'q. Agar hamma variantlar to'g'ri chiqqan bo'lsa, unda siz dunyodagi eng go'zal ayolsiz. Agar hammasi to'g'ri chiqmagan bo'lsa, unda hozir nozdayoq Bio Universe kosmetik vositalarini xarid qiling.